Kunning muhim xabarlardan yana biri. Bugun Qashqadaryo viloyatidagi Shortan gaz kimyo majmuasida joylashgan sintetik suyuq yoqilg'i ishlab chiqarish zavodiga jurnalistlar uchun press-tur tashkil etildi. Ma'lumot o'rnida tabiiy gazdan sintetik suyuq yoqilg'i olish noyob jarayon bo'lib, hozirda dunyoda bunday zavodlar soni atigi 5 ta. Shortandagisi esa 6-chisi hisoblanadi. Mavzuni hamkasbimiz Ruxsora G'afurova davom ettiradi. Xorijiy va mahalliy jurnalistlardan iborat press-tur ishtirokchilari birinchi bo'lib O'zbekistondagi eng yirik loyiha sintetik suyuq yoqilg'i ishlab chiqarish zavodi O'zbekiston GTL'da bo'lishdi. GTL zavodi 135 gektar maydonda qurilmoqda. Qariyb 3,5 milliard AQSh dollariga teng loyihani amalga oshirish uchun ayni kunlarda 9 mingga yaqin ishchi xodimlar va 1000 dan ortiq texnikalar ishlashmoqda. Mutaxassislarning aytishicha, GTL zavodi joriy yilning oxirigacha qurib foydalanishga topshiriladi. Bu yerdagi ulkan qurilish ishlari Koreya Respublikasining Hyundai Engineering hamda Singapurning Inter Engineering kompaniyalari tomonidan olib borilmoqda. Tasavvur qiling, zavodga zarur bo'lgan 11 mingdan ortiq texnologik uskunalar Yaponiya, Janubiy Koreya, AQSh, Singapur, Germaniya, Italiya, Rossiya va Xitoy kabi 24 ta mamlakatlardagi 126 ta zavodlarda tayyorlanib keltirilmoqda va ayni kunlarda bu uskunalarni o'rnatish ishlari avjida. Ma'lumki, tabiiy gazdan sintetik suyuq yoqilg'i olish juda noyob jarayon bo'lib, yuqori texnologiyalar va murakkab ilmiy yechimlarni talab etadi. Hozirda dunyoda bunday zavodlardan atigi 5 ta bo'lib, Shortandagisi 6-chisi hisoblanadi. Mazkur zavod agar ishga tushadigan bo'lsa, yiliga 3.6 milliard kub metr gaz chuqur qayta ishlanib, Euro 5 standartlariga javob beradigan 1,5 million tonna sintetik suyuq yoqilg'i ishlab chiqariladi. Zavodimizda 311 ming tonna kerosin yoqilg'isi, 741 ming tonna dizel yoqilg'isi 431 ming tonna nafta mahsulot ishlab chiqariladi. Bundan tashqari 55 ming tonna siqilgan gaz ishlab chiqariladi. Media tur ishtirokchilari mazkur ulkan zavodning boshqarish tizimi bilan ham yaqindan tanishdi. Ko'rib turganingizdek, markaziy boshqaruv pultida Honeywell kompaniyasining maxsus boshqaruv panellari o'rnatilgan bo'lib, ular hozirda Honeywell kompaniyasi tomonidan sozlash ishlari amalga oshirilmoqda va bizning mutaxassislar ham bunda faol ishtirok etishmoqda. Mukammal darajada raqamlashtirilgan zavod bo'ladi va barcha jarayonlar, texnologik jarayonlar, ishlab chiqarish jarayonlar, boshqarish jarayonlar hammasi raqamlashtirilgan bo'ladi. Своего материала, но я думаю, я начну с того, что как Узбекистан, собственно, развивается очень быстро, как это семимильными шагами, как говорится, и интересно посмотреть, как реально вот страна смогла собрать вместе столько разных компаний по контракту, чтобы построить такой современнейший завод. Это реально, и за короткий срок все делается. Так что действительно это интересно. Shuni alohida ta'kidlash joizki, agar zavod to'liq quvvat bilan ishlashni boshlasa, 1300 dan ortiq kishi ish bilan ta'minlanadi. Ruxsora G'afurova va Sirojiddin Hoshimjonov, Zamon informatsion tahliliy dasturi uchun Qashqadaryo viloyatidan.